Allo. Alo. Allo, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Gulbubixon onajon siz bo'lasizmi? Ha, men. Yaxshimisiz, salomatmisiz? Bezovta qilib qo'ymadikmi sizni? Yo'q. Avvalambor bugungi qarshi olgan yoshingiz Allohimga suyukli banda, Rasulimizga chin ummat bo'lgan shukronalik ayyom tavallud kuningiz muborak bo'lsin. Rahmat. Allohim in'om etgan har bir kuningiz fayz va barokatga to'la bo'lsin. Kaftingizni ochib so'ragan barcha ezgu niyatlaringiz, go'zal istaklaringizga yaratgan Robbim sizni yetkazsin ilohim. Ayni damda tabriklar va qutlovlar loyihasi kutilmagan qo'ng'iroqlar dasturi orqali siz bilan muloqotda bo'lib turibmiz. Aynan bugun yaqin bir insoningiz sizga atalgan chiroyli tabriknomalarini, go'zal dil izhorlarni biz orqali sizga yetkazishni niyat qilgan ekanlar. Nima deb o'ylaysiz, qay bir yaqin insoningiz mana shunday samimiy tilaklarni siz uchun yo'llagan bo'lishlari mumkin? Shu Qamar o'g'limda hozir qo'lim telefon olib ketdi, o'g'lim. Albatta adashmadingiz, zero sizni yaxshi ko'rguvchi, ardoqlaguvchi, hurmat qilguvchi, bilasizmi, onajonim, jonu jahonim, ularni dunyolarga ham alishmayman, ilohim baxtimizga hamisha sog' salomat bo'lsinlar, dunyo turguncha tursinlar deya ta'kidlaguvchi o'g'lingiz Qamariddinjon aka tomonlaridan chiroyli tabriknomalar yetib kelgan ekan. Ularga qo'shimcha ravishda umr yo'llaringiz hamrohi bo'lmish Turdinazar ota, qizingiz Sharofatxon opa, keliningiz Malikaxon opa va barcha yaqin insonlaringiz nomlaridan qabul aylaysiz. Rahmat. Ijozat bersangiz, mana shu mehribon, jondan aziz farzandlaringizni sizga atalgan chiroyli tabriknomalarini Alloh qodir qilguncha o'qib yetkazib bersam, maylimi? Rahmat, ha, mayli. Rahmat, tashakkur. Assalomu alaykum qadrligimiz, qadrli insonimiz, qadri baland qadrdonimiz, mehrligimiz, mehribonimiz, xonadonimiz qirolichasi, bizni jondan aziz saylab, mehru muhabbatga o'rab, asrab, avaylab voyaga yetkazgan, hamma qiyinchiliklarga, har bir mehnatlarga bardosh qilgan, sabrlarda tengsiz aziz onajonimiz, yo'limizga ko'z tikuvchi jannatiy farishtamiz, aziz va mukarram mehribonimiz, bu yorug' dunyoga kelishimizga sababkorimiz, rangidan rang, jismidan quvvat bergan, tug'ilganimizda dunyolarga sig'may quvongan, mehribon, xushzabon jannatim onajonimiz. Bugungi tavallud ayyomingiz, shukrona kuningiz muborak bo'lsin. Duolar ijobatim, qalbi quyoshim, bizni baxtimizni Allohimdan so'rab turguvchi farishtam. Biz deb yelib yugurib mehnat qilgan, yemay yedirgan, kiymay kiydirgan volidai muhtaramam. Har bir qilgan mehnatlaringiz uchun umrimiz so'ngiga qadar boshimiz yerga tekkuncha ta'zimdamiz onajon. Garchi buni har doim ham ayta olmagan bo'lsak-da, sizdek onaning farzandlari ekanligimizdan, sizdek onamiz borligidan hamisha faxrlanamiz. Siz bizga shunday duogo'y, mehribon ona bo'ldingizki, hech qachon o'zgalarning onasiga qarab, qani endi shu meni onam bo'lsaydi demadik. Volidam, go'zal yuzligim, bilaman ba'zan dilingizni og'ritib, bila bilmay sizni xafa qilib, ranjitib qo'ygan kunlarimiz bo'ldi. Mana shunday paytlarimiz bo'lgan bo'lsa, Alloh uchun bizni kechiring. Sizga ikki dunyo saodatini tilaymiz. Biz farzandlaringiz baxtiga hamisha sog' bo'ling. Shodon kulgularingiz go'zal yuzlaringizni bezasin. Inshaalloh haj, umra safarlariga bormoqlikni, Makkatullohni ziyorat qilib, Ka'batullohni ko'rmoqlikni Allohim nasib ro'z aylasin. Boringizga shukronalarimiz bo'lsin onajon. Sizni bizga bergan Robbimizga hamd va sanolarimiz bo'lsin. Ilohim otajonimiz bilan dunyo turguncha turinglar. Har doim 90-100 yoshlarda ham bizlarga bosh bo'lib, davralar to'rida bizlarni duo qilib turinglar deymiz. Bizlarga bergan tarbiyangiz, barcha mehnatlaringiz uchun Allohim sizlarni ikki dunyo saodati bilan siylasin. Doimo aziz boshingiz omon bo'lsin. Mehrli yuzlaringiz namni, nurli yuzlaringiz g'amni ko'rmasin. Hamisha farzandlaringiz, nabiralaringiz rohatini, kamolini ko'rib yuring deymiz. Qalbimiz qo'rida, yuragimizning to'rida siz onajonim. Barchasi uchun tashakkurlarimiz bo'lsin. Allohim hamisha sizlarni o'z panohida asrasin. Yana bir bora ayyomingiz muborak bo'lsin. Bog'i Eram, Rahmat kattakon. Bog'i Eram onamning guliga yetolmaydi. Sochlarimni silagan qo'liga yetolmaydi. Agar dunyo boyliklarin boshimdan sochsalar ham, otajonimni topgan 3-4 so'm puliga yetolmaydi. Agar dunyo shoirlari nomimga she'r yozsalar ham, onajonimni bir og'iz keldingmi bolam degan so'zlariga yetolmaydi. Siz baxtim yo'liga nur sochgan onamsiz. Men uchun uyqusi qochgan onamsiz. Siz asli bosiq, sokin ayolsiz, lekin meni desa tog'dan ham oshgan ayolsiz. Dunyoda hech narsadan qo'rqmagan, biroq farzandlarin qayg'usidan qo'rqqan onamsiz. Biroq men baxtliman, baxtiyor insonman, chunki meni baxtli qilib dunyoga keltirgan onamsiz, deya mana shunday chiroyli nomalarni yo'llab qolgan ekanlar. Rahmat. Ayni damda farzandlaringizga aytilajak qalb izhorlaringiz bo'lsa, ularni imkoni bor albatta, onajon. Bolalarim sog' bo'lsin, salomat bo'lsin, shu dunyomiz tinch bo'lsin. Shu bolalarimning yurgan yo'llari Allohim barakasi bo'lsin, yurgan yo'llarini Allohim panohida asrasin, topganiga baraka berib, bolalarim ham qo'shqani bilan qo'sha qarib, bolalarim huzurini ko'rib yursin, hoji bobolar bo'lib yursin qo'shqani bilan. Albatta. Bolalar sog' bo'lib yursin. Sizga ham rahmat. Ko'nglingiz ko'tarildimi, onajon, ularni tabriknomalardan, samimiy istaklaridan? Ha, albatta. Albatta, biz ham mana xursandchiligingiz. Yaqinlarim bor, xudoylarim bor, singillarim, kelinlarim, shu Xudoga shukur, Allohga shukur, meni hurmatlab ketdi hammalari. Hammalari mehmonlarim sizga rahmat aytyapti. Mashalloh, oqibatingizga ko'z tegmasin deymiz. Ilohim har doim mana shunday yaqinlar, farzandlar ardog'ida bo'lib yurishdan aslo charchamang deymiz. Rahmat, rahmat. Dardlaringiz to'kib soching yayrasin dil, armonlarga to'lmasin hech ko'ngil. Omadimni hadya et qarang taqdir, yaxshi kunlar yaqin kelib qoldi ona. Ko'zlarimiz dardli yoshga to'lgan edi, dilda tashvish jonimizdan o'tgan edi. Yurak sho'rlik barchasiga ko'ngan edi, yaxshi kunlar yaqin kelib qoldi ona. Hammasi borligingiz ona, hammasi sizni duoyingiz ona. Baxtimga omon bo'ling, xasta bo'lmang onam, onam. Hammasi sizni borligingiz ona, hammasi sizni duoyingiz ona. Baxtimga omon bo'ling, xasta bo'lmang onam, onam. Armonlarni eshigida zorlanishlar, muammolar girdobida xo'rlanishlar, ko'rib qo'ysin ko'ksim turtgan shum tanishlar. Yaxshi kunlar yaqin kelib qoldi ona. Ko'kni tutib ketar edi nidoyingiz, ajinlarga yashiringan chiroyingiz. Ijobatin topib barcha duoyingiz, yaxshi kunlar yaqin kelib qoldi ona. Hammasi sizni borligingiz ona, hammasi sizni duoyingiz ona. Baxtimga omon bo'ling, xasta bo'lmang onam, onam. Hammasi sizni borligingiz ona, hammasi sizni duoyingiz ona. Baxtimga omon bo'ling, xasta bo'lmang onam, onam. Endi guldek kulib tursin yuzlaringiz, nurlar sochib yashnasin juft ko'zlaringiz. Xizmat qilar sizga o'g'il qizlaringiz, yaxshi kunlar mana keldi onam. Hammasi borligingiz ona, hammasi sizni duoyingiz ona. Baxtimga omon bo'ling, xasta bo'lmang onam, onam. Hammasi sizni borligingiz ona, hammasi sizni duoyingiz ona. Baxtimga.